Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, biz Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani Teraklar mahallasiga keldik. Akram aka xonadonidamiz. Akalar, mana ko'rib turganlaringizda bu qovun hammasi. Aka, nechta tonna qovunimiz bor bu yerda? Turistda. Turistda qovun bor, mana. Turistda qovun bor. Aka, 7 kilodan demak 12 kilogacha bor dedingiz, ha? Azizlar, 7 kilodan 12 kilogacha qovunlar bor. Hammasi sitkada ulovli turgan qovunlar, hammasi mana salqinga kirgizilgan, qisqasi uyga muzlamasligi sababli aka muzlash unaqangi deyarli yo'q. Javob hammasiga. 100% javob muzlamagan. Sovuqdagilar muzlagani yo'q deyapti. So'yib beramiz, yeb ko'rib olar xohlaganini. Xohlaganini so'yib, ko'rib, yeb o'zlaringiz nima qilib olasiz? Chirasi bo'lmasa qolar. Aka, bu qayerda qovun edi? Sirdaryo. Sirdaryo qayerniki buni? Xovos. Sirdaryo Xovosniki, ha? Aka, bu narxlari qanchadan bo'lyapti? Kilogrammi yoki? Yo'q, kelishlar. Dono bo'lsa ham, kilo bo'lsa ham farqi yo'q. Farqi yo'q. Qanchadan aka bular? Har xil 50, 40, 30, 60. Eng pasi 30 ming so'm, yuqorisi 70-80 gacha. 70-80 gacha bor, ha? Ularda aka yana ham ko'proq olaman deganlarga kirishtirib beramizmi? Kelishlar. Kirishtirib beramiz. Aka, masalan 50 ta, 100 ta olaman desa, dastavkasini ham yetkazib beraveramiz, ha? Farqi yo'q. Akada, mana shu ekrandan raqamlarda yana ham aytib o'tamiz. Aka, raqamingizni bitta aytib o'ting. 99. 99 lik kodi bilan 557. 557 80 80 91. 91. Demak, shu raqamda Telegram bor, ha? WhatsApp, Telegram bormi? Telegram, WhatsApplar bor, ko'rib gaplashishingiz mumkin. Lubboy joyga, masalan, aka, dastavka qayergacha bo'ladi endi? Farq yo'q. Palonga kelsa, xohlagan joyiga bor. Qashqadaryo, Surxondaryo ham ketaveramizmi? Qashqadaryo mi, Surxondaryo mi, umuman farqi yo'q deyapti. Qovun narxlaridan akalar, mana вообще mazasi qanday ekan aka? Mazasiga gap yo'q turib, ha? A? Juda mazali deyapti mana. Qovun akalar. Barida to'ri bor. Barida to'ri bor. Hammasi ilingan, umuman urilmagan, ezilmagan. Tanlab akalar olasa, tanlab demak ketaveradi, olinaveradi. Aka, bu yana ham kelishtiramiz, ha, narxlarni. Ha, kelishaveramiz. Yana ham kelishtirib beraman deyapti. Hozir bu yerda turistaga yaqin bor dedi. Akalar, turistda qovun yomon emas. Akalar, hammaga ham bor, assalomu alaykum. Mana qovunlar ko'ryapmiz. Juda ham ajoyib. Mana ko'rib turganlaringizdek, kilogrammlariga ham gap yo'q. Hammasi bir chiroyli. Ilingan, hammasi juda chiroyli saqlangan. Oladigan so'ngra mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz. Telegram, WhatsApplar bor deyapti akalar. Hammaga omad, kasblariga baraka deb qolamiz. Akada, mana qovunlar. Ha. Hozir ko'rsatib o'tay deganimiz, aka, endi o'rtachasi ko'pmi, kattasimi, kichkinasimi? Kattasi ko'p. Kattasi ko'proq, ha? Bizda kattasi ko'proq deyapti. O'zi qovunchilar o'zi tushunadi, aka, bu qovunni. Mana birlariga hech narsa qilmagan, ha? O'zi shunday pishadi, demak. Ichiga umuman o'tmaydi bu. Ichiga umuman o'tmaydi deyapti. Endi mana shularimiz aka, nechta kilo bor deysiz? 12 kilo bormi shu? Mana akam, oh. Endi telefonda mujit kichkina, mujit katta ko'rinayotgandir, u men bilmadim. Lekin qovunlar вообще chiroyli saqlangan, mana terilgan, taxlangan turibdi, bir qator qilib taxlab o'tiribdi agida. Aka, endi bir boshdan beramizmi, tanlab beramizmi, nima deysiz shunga? Xohlaganiga o'ynaymiz. Tagor qilsak. Hammasiga gap yo'q, ha? Hammasini xohlasak unisiga, xohlasak bunisiga. Hozir qovunni ko'rsatish uchun ustlarini ochilgan, bu usti yopiq turadi, aka. İkkita deraza, bir eshik bor mana akalar. Issiqlik juda normal. Aka, demak, kelishtirib dastavkalari bilan qilib beramiz, ha? Mana. Aka, bu endi yana bitta savol berib o'tsam, mana shu qovun saqlash nimasi bo'yicha bir aytib o'tib ketsangiz, sir bo'lmasa. Buni qanday saqlash? Buni yakka qilib saqlaydi sovuqda, bir-biriga tegizmaydi, osib qo'yadi ilingan holatda. Shamol bilan skoznik bo'lishi kerak. Yog'ochlar qo'yilgan bo'lishi kerak. Demak, uyning ustiga mavjud, ha? Uyda bo'lmay, o'zi antarxona deydi, qovunxona qilish kerak. Shunday. Bu endi uyga kirildi-da, bu uyda tursa-ga bunday saqlanmaydi. Hozir sovuqda muzlamaslik uchun uyga kirildi bu. Bir dona muzlagan. Bir dona ham muzlagani yo'q. Nares qilib yeb ko'radi. Agar bitta yarim yeydigan olib ketadigan ular bo'lsa, marhamat kelaversin. Telefon qilsin. Akalar, mana shu ekranda raqam постоянно ishlaydi. Shu raqamlarga murojaat qilamiz va akamizga bog'lanamiz. Xohlasa bitta, ikkitami, o'ntami farqi yo'q. Hech kim tartinmasin. Agar uydan olaman degan so'nglarga uydan xohlagancha
buyuramız. Toy tomosha yaxshi kunlar uchun akalar 24 soat ishlaydi. 24 soat ha? Evet. 24 soat. Musofirdan akalar, misolda 8 qismlar ish Rossiyaga ham yuboraverar. Akamiz kartalariga pul tashlaysiz, to'g'rimi aka? Mana Swiji qovunlarda rasm videolari bilan sizlarga tushirib yuboramiz. Dastavkalari ham bor akalar chet tilga. Misol Toshkentga deytam, sonlar bo'ladigan bo'lsa, Toshkentga qatnaydigan mashinalardan buyurib beramiz. 2 ta Swiji bor. Moskvada. Sözüşünün suyu skoşlayımım dedi. Falga uğrak dedi. Alıp gitti hemen dedi. Yip kurdu yaktı aldı gitti. Ha, şundan kılandı tamam. Hop. Ake işler izgi olmadı. Kasp izgi var ake. Ben şundan sonları kupu versin. Yıldı hizmeti.